assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan suhrob bugun sizlar bilan yangi videomizni to'g'ridan to'g'ri bar brokerlik platformasidan boshlaymiz bino platformasida qiladigan bitta ishimiz qoldi u ham bo'lsa hisobni to'ldirib ma'lum muddat sizlar bilan sizlar uchun tushuntirish ishlari olib borib qancha pul ishlash mumkin va u pulni chiqarish jarayoni oldindan u pulni kiritish jarayoni sistemaga undan keyin pul ishlash jarayoni va pulni chiqarib olish jarayoni qoldi va eng yana bitta muhim narsa binoma platformasida pulni chiqarishdan oldin birinchi marta boshlanish paytida albatta tasdiqlash jarayonidan o'tish kerak ruschasiga verifikatsiya deyiladi o'zi verification degan so'zdan olingan bu so'z tasdiqlash ya'ni mana shu hisob raqam meniki ya'ni sizga tegishli ekanligini tasdiqlovchi jarayon bir kundan bir haftagacha bo'lgan vaqtni o'z ichiga olishi mumkin bu kompaniyani o'zini qonun qoidalarida yozilgan sizlar birinchi marta o'tganlaringdan keyin keyingi safar to'g'ridan to'g'ri hech qanday tasdiqsiz pullaringni o'zlaringni haqiqiy misol bank karta yoki elektron hamyonlaringga tushirib olishlaring mumkin bizda qiladigan binomada qiladigan vazifamiz shu qoldi nasib yaqin kunlarda albatta man shu jarayonni ko'rsataman hozir hozir kunlik misol uchun men tred bilan shug'ullanib turgan paytimda yaxshi vaziyat bo'lib qolgan vaqt davomidagi video lavhani sizlarga namoyish etmoqchiman agar kimni yodida bo'lsa oldingi safar hisobimizda sakson uch dollar va nechi sent ham qolgandi man bir dollarni uchirdim uni ortidan bugun yangi o'sha bir dollarni ustiga ancha foyda qilish maqsadida o'n ikki dollar hozir man ochganman trade birinchi vaqt tugashiga bu bir yarim daqiqa qoldi uch dollarlik ko'rgan ko'rgan bo'lsalaring mana ekranda uch dollarlik uh, har bir dollarga yetmish to'qqiz sentdan qo'shib beryapti hozirgi vaqtda in bar platformasi men mana bu chiziq ko'rib turgan bo'lsalaring qizil chiziq yonib turibdi men ochgan joy men pastga narx yo'naladi deb tahlil qilgan natijasida hozirgi vaqt davomida pastga yo'nalib turibdi nima uchun man bu videoni sizlarga ko'rsatyapman sabab sizlar ham xuddi shunday ravishda huddi shunday jarayonda bilimlaring bilan o'zlaring uchun kerakli kunlik xarajatlaringni hech bo'lmaganda chiqara oladigan ishda işte, misol uchun sohada yoki treyderlik bilan shug'ullanishlaring mumkin juda ham million million bo'lmasa ham sizlarni kunlik xarajatlaringni qoplashi aniq misol uchun o'ttiz soniyadan keyin mani birinchisi yopiladi shunda man ikki dollar o'ttiz yetti sent birinchisidan qabul qilaman agar qolgan uchalasi ham plusga yopilsa man bu yerda taxminan ho'p sakkiz dollar foyda bilan chiqaman oldingi 2,5 yarim dollarni hisoblasak jami 10 dollar bu degani men 20 daqiqani ichida 10 dollar bilan foyda foydaga chiqyapman mana birinchisi yopildi hisob o'zgarishi kerak hisob o'zgardi 75.98 ga o'zgardi qolganlariga 5 minut eng kamiga keyingisiga 10 minut keyingisiga 15 minut vaqt bor nima bo'ladi oldindan hech kim bilmaydi yana bir bor aytyapman sizning tahlilingiz yaxshi tahlil qila olsangiz albatta tajribaga bog'liq yetmish foizgacha to'g'ri bo'lishi mumkin o'ttiz foiz endi bu bozor harakatiga bog'liq bozorda kimlar qatnashyapti şey kimlar sotishni xohlaydi kimlar sotib olishni xohlaydi siz oldindan hech narsa ayta olmaysiz faqat siz tahlilga ishonishingiz mumkin mazkur ochilgan kelishuvni tahlili quyidagicha qisqacha -qis tushuntirib o'tmoqchiman o'n besh daqiqalik shamlar har biri o'n besh daqiqa nima uchun men bu yerda misol um, pastga ochdim deylik nima uchun sabab sabab agar ko'rib turgan bo'lsalaring mana bu yerdan boshlaylik mana bu yerda sotuvchilar ko'p bo'lgan mana bu yerda ham sotuvchilar ko'p bo'lgan mana shu yerdan narxni tepaga ko'tarishni hech kim xohlamagan lekin sotub sotuvchilarni sotuvchilarga e, sotu qarshi o'laroq mana bu yerda narx mana shu narxni kesib o'tgan ya'ni sotuvchilar bu narxdan Ə, sotib oluvchilar bu narxdan yuqoridagi narxlarga ham to'lashga rozi bo'lgan ya'ni sotib oluvchilarni o'zlarini orasida agar bahs ketadigan bo'lsa ma'lum bir narx ko'rsatkichi ularga mos tushsa yoki o'sha paytda ularga ma'qul bo'lgan narxdan ham narxdan ham qimmatroq sotib olishga rozi bo'ladi sotib oluvchilar shuning uchun sotib oluvchilarni o'zlarini ichki bahslari natijasida e, sotib olishga bo'lgan moyillik kuchli bo'lsa narx o'z uz o'zidan yuqoriga harakatlanadi yoki yoki boshqacha tushuntiradigan bo'lsak sotuvchilar Satı sotib oluvchilarga qaraganda passiv aktiv harakatlanayotgan bugun hozirgi mana shu sharoitda misol mana shu jarayonda sotib oluvchilar aktiv sotuvchilarga qaraganda shuning uchun narx ko'tarilmoqda ya'ni sotib oluvchilarni mana bu yerdagi qimmatroq bo'lgan narx ham qoniqtiradi agar ko'rgan bo'lsalaring narx mana bu yerga qaytib kelgan paytda misol uchun mana bu yerda sotib olishga ulgurmaganlar mana bu yerda sotib olib mana bu yerda yana sotib olib yoki mana bu yerda sotib olganlar narxni yana ko'tarish uchun mana bu yerda sotib olishi mumkin jarayon davomida ko'rib turishingiz mumkinki bu yerda sotuvchilar kamligini hisobga olgan holda biz tahlil qilamiz narx yuqoriga ko'tarilishi mumkin ko'rib turganlaringiz mana bu yerda ko'tarilgan mana bu yerda to'xtagan mana bu yerda qaytgan ko'rib turganlaringiz mana shu yerni o'zidan narx yana yuqoriga ko'tarilishni boshlagan bu yerda sotuvchilar ko'paygan sotuvchilar ko'payganligi uchun narx tushishni boshlagan ko'rib turganlaringiz. agar ko'rgan bo'lsalaring mana bu zona bilan mana bu zonani deyarli uh, misol turgan joyi ya'ni to'xtagan joyi deyarli bir kur xil ko'rib turganlaringdek bu degani mana shu yerda ham kimdir kirgan ya'ni uh, sotib oluvchilar mana shu yerda ham kirgan lekin adashgan adashgan emas kech qolgan desak ham bo'ladi kech qolgan chunki bozorga misol uchun sotuvchilar kirishni boshladi aktiv endi aktiv harakat sotuvchilar tomonidan shuni hisobga olgan holda mana bu yer sotib olganlar adashganligi uchun narx qanchalik ko'tarilgan sari ular ko'tariladi deb o'ylagan lekin sotuvchilarning ko'pligi bois narx yana misol uchun har bir sham 15 besh daqiqani daqiqadan deb hisoblasak misol 2 soat ichida yana narx pastga yo'nalgan bu degani sotuvchilar aktiv ishlamoqda degani yana narx ko'tarilgan tepaga mana bu yerda kimdir misol uchun shu yerda ishongan bo'lsa sotib oluvchilar ishongan bo'lishi mumkin narxni mana shu yerdan ko'tarilishiga aktiv sotib olishni boshlagan lekin sotib oluvchilarni hmm, baxtiga qarshi har doimgidek bu yerda hali ham sotuvchilar ustunlikni qo'ldan boy, boy bergani yo'q bu degani mana bu yerda juda ko'pchilik juda ko'pchilik sotib yuborgan lekin shuni bilinglarki mana bu yer juda ko'p sotib oluvchilar bor mana bu yer ham juda ko'p sotib oluvchilar bor ular hali sotmagan bo'lishi mumkin sotmagan bo'lishi mumkin chunki mana bu yerda sotsa juda judayam katta ziyonda ziyonga kirishi mumkin mana bu yerda sotsa shuning uchun mana bu yerda sotib olganlar mana bu yerda sotib olganlar hech qachon misol uchun ziyonga sotmasdan kutib o'tirishi mumkin qaysidir vaqt davomida kutib o'tiradi qachonki narx tepaga ko'tariladi yana shu joyga qaytadi mana shu yerda sotishi mumkin hech bo'lmaganda ziyon qilmasdan chiqib ketish uchun endi qaranglar endi qaranglar narx bu yerdan tushgan eng quyi tushish nuqtasi mana bu yerga kelgan va ko'rib turganlaringdek mana bu yerda to'xtagan ya'ni, yani ko'tarilib mana bu yerda turg'unlik tushgandan keyin bu degani bu yerda de, yani sotib oluvchilar aktivlasha boshlagan sotib oluvchilar deganda yani, shuni bilinglarki biz bilan sizga o'xshagan treyderlar juda katta rol o'ynamaymiz biz eng katta tashkilot korporatsiya yoki eng katta banklar operatsiyalar misol uchun bank operatsiyalarini amalga oshirgan paytda kurs qanday ta'sirga uchrayapti va narx qanday yo'nalishga harakatlanyapti biz mana shu harakatlarni ilg'ay olishimiz kerak ko'pchilik bilan yursang ko'pga suzasan degan maqol bor yoki ko'pga yetasan degan maqol bor aynan treyderlik treyderlik sohasi bilan shug'ullanayotganlar uchun ko'pchilikka qarshi borib bo'lmaydi chunki mana bu yerda misol uchun sotuvchilar aktivlashi boshlagan paytda mana bu yerda sotib oluvchilar kirgan lekin afsuski man yana aytmoqchiman mana bu yerda va mana bu yer mana bu nuqtalar mana bu to'xtagan nuqtalar shuni ko'rsatadiki sotuvchilar bozorda ko'p mana bu yashil yashil bo'lib kirganlar hammasi sotib oluvchilarni qarori hammasi qaror bo'ladi sotib olishga bo'lgan qaror narxni mana shu joydan mana shu joygacha bo'lgan ko'tarilishiga erishgan lekin afsuski yana aytganimdek o'sha sotib sotuvchilar ko'pligi uchun ya'ni, yani oqimga qarshi suzganlar mana bu yashillar oqim bilan harakatlanganlar mana bu sotuvchilar qisqacha oddiy qilib tushuntirsa mana shu mana bu yerda ham xuddi shunaqa jarayon yoki ko'rinishni ko'rishimiz mumkin mana bu yerda yani, ham xuddi shunday endi mana bu yerda nega narx pastga tushgan biz asosan yetib keldik o'zimizni ochgan joyimizga hozir ikkitasi tugadi bizda yana ikkitasi qoldi bittasi ikki daqiqa bittasi yetti daqiqadan sal ko'proq vaqt qoldi tushuntiraman yana o'sha gap mana bu yerda sotib olganlar shuncha vaqt davomida kutib o'tirgan misol uchun nega mana bu yerda narx tushganligiga bir misol keltirishimiz mumkin agar mana bu yerda sotib olganlar haddan tashqari ko'p bo'lgan bo'lsa narx mana bu yerga yetganda hattoki sotmagan bo'lsa mana bu yerga yetib kelganda misol uchun qo'rqqanidan yoki narxni boshqa ko'tarilmasligiga kutar, ko'zi yetgan bo'lsa mana shu yerda ko'pchilik mana bu yerda sotib olganlar yoki mana bu yoki mana bu yerda sotib olganlar sotib olgan bo'lish sotib yuborgan bo'lishi mumkin nima uchun ziyonga yopmaslik uchun agar mana bu yerda misol mana bu yerda ham bor mana bu yerda sotib olganlar mana bu yerda ham sotib yuborganlari bor lekin juda katta ziyonga sotgan chunki mana bu nuqtadagi narx misol hozir yevro bilan kanadani juftligini ko'radigan bo'lsak hozir bir yevro bir dollar mana shu nuqtada bir dollar ellik uch sent kanada dollariga to'g'ri kelyapti kanada dollariga to'g'ri kelyapti mana shu yerda misol sotib olgan bo'lsa endi mana bu yerga kelgan bo'lsa deylik ha misol uchun deyarli 1 sent farq qilyapti natija 1 sentdan ham ko'proq olgan, 1 bir sentdan biroz ko'proq tasavvur qiling misol uchun ta yoki millionta misol sotib olgan bo'lsa buni 1 sentdan ko'paytirsak ham juda katta ziyonga mana bu yerda sotib chiqib ketgan bo'lishi mumkin ko'pchilik e, bozor har doim qarama qarshi o'ynashini har doim tushunishlaring kerak misol uchun bozor bilan ko'pchilik ko'pchilik e, misol o'zi umri yoki hayoti davomida bozor bilan shug'ullanib yurgan bozor qonuniyatlarini yaxshi tushunadigan insonlar har doim yetmish sakson foiz o'zlarini ochgan uh, kelishuvlarini plus bilan yopishadi har doim yetmish sakson foiz yana qaytaraman agar shu yigirma o'ttiz foiz uh, zarar bo'lsa agar bu tabiiy holat hech qanaqa uh, siz siz kar, sizning qarshi tomoningizga yoki okay? sizning tahlilingizga uh, yigirma o'ttiz foiz minus bilan javob berishi bozor bozorni bu hech qanaqa g'ayritabiiy yoki okay? g'ayrioddiy holat emas buni tabiiy qabul qilishni o'rganish kerak har doim ham tepaga yurish mumkin emas hech qaysi bir sohada shuni eslaringdan chiqarmanglar ho'p demak demak oxirgi jarayon oxirgi jarayon men mana bu qizil nuqtada ochganman ko'rib turganlaringdek uzuq chiziq bilan belgilab qo'yilgan men kirgan joyni oxirgisi qoldi dollar uch dollar lik bilan kirgan kelishuvni agar to'rt daqiqani ichida misol uchun biz plyus bilan yopadigan bo'lsak bizda taxminan bir to'qson dollar yuqorida hisobimiz bo'ladi endi oxirgi jarayonni tushuntirib o'tay yana bir marta bozorga mana shu joydan sotib oluvchilar yana kirishni boshlagan chunki narx arzonlashgan joyda sotib oluvchilar ko'payadi sotib oluvchilar arzon narxni kutib o'tiradi chunki bozorda aytganimdek sotib oluvchilar va sotuvchilar bor har doim sotuvchilar yoki har doim sotib oluvchilar bo'ladi degan qarash yoki fikr noto'g'ri shuni hisobini olib sotib oluvchilar har doim o'ziga qulay vaqtni tanlaydi narx tushishini sotuvchilar esa aksincha bir vaqtni o'zida ham sotib oluvchi ham sotuvchi bo'lishi mumkin buni menimcha hamma tushunadi chunki mana bu yerda sotib olgan odam mana bu yerda sotib yuborishi mumkin chunki yaxshigina foyda qolyapti buni hamma juda judayam yaxshi tushunadi tushuntirish hojati yo'q endi mana bu yerda nima uchun agar mana bu yerda yoki mana bu yerda sotib olganlar shu joyni kutib o'tirgan bo'lsa albatta narx shu yerga kelgan zahoti ya'ni sotib olgan narxiga deyarli deyarli o'xshash narx ga yaqinlashgan paytda sotishni boshlashadi o'sha ziyonga kirib ketmaslik uchun va yana bu yerda kim sotadi degan savoliga javob berish e, osonroq yana ham oson bo'lishi uchun mana bu yerda sotib olgan insonlar mana bu yerda misol sotishi mumkin nima uchun mana bu yerda sotib olgandan keyin biru bir dollar ellik ikki sent kanada dollari desak mana bu yerga kelganda ellik bir dollar ellik uch sent kanada dollari yaqin bir sentga foyda qilib chiqib ketyapti u yerda endi nechta sotib e, kurs bo'yicha nechta dona sotib olgan bo'lsa misol uchun yevro sotib olgan bo'lsa nechta dona yevro sotib olgan bo'lsa misol uchun mingta yoki o'n mingta million sotib olganlar ham bo'ladi bu yerda juda judayam katta foyda bi, foyda bilan sotib sotib ya'ni mana shu nuqtada sotib chiqib ketish mumkin foydaga foydaga chiqib ketishi mumkin shuning uchun biz shunday tahlil qildikki hozir yuqorida aytib o'tganlarni hammasini jamlab mana shu yerda ko'pchilik bilan quyiga quyi tomonga shartnoma yoki kelishuv ochdik kelishuv ochdik nasib bir daqiqa yigirma soniyadan keyin bizni kelishuvimiz nihoyasiga yetadi o'ylaymanki bu ham plus bilan yopiladi plus bilan yopilganda bizga hop to'g'ri hisoblasak besh dollar sakson bir sakson ikki dollardan sal ko'proq hisobimizda bo'lar ekan bu degani sakson ikki emas to'qson to'qson ikki dollar degani to'qson ikki dollardan sal ko'proq hisobimizda bo'ladi bu degani o'tgan safargi sakson uch dollarimizni ustiga yana 9 dollar qo'shildi degani to'qqiz dollar hozirgi kursda hisoblaydigan bo'lsak kamida 90 ming so'm hisoblanadi so'mga hisoblasak o'ylaymanki 90 ming so'm sizlar uchun misol har qanday odam uchun bir kunlik xarajatini qoplashga bemalol yetadi sizlar bir narsani boshlashda misol har qanday soha bo'lmasin yaxshilab o'rganib tajriba orttirib ko'nikmaga ega bo'lib ishlasalaring albatta albatta natijasi bo'ladi bu videoni nasib man bugun qo'yaman kanalga ko'rganlardan shuni so'rab qolamiz video yoqqan bo'lsa albatta plus bilan birga mana so, oxirgi plus layk like bitta sizlardan va kanalga obuna bo'lishni unutmanglar hali oldinda sizlarga tushuntiradigan sizlarga o'rgatadigan qo'limdan kelgancha o'rgatadigan holatlar juda ham ko'p juda ham ko'p sizlarga qancha misol uchun ozgina bo'lsa ham kichik miqdorda meni foydam tegayotgan bo'lsa yoki tegsa agar man bundan juda ham xursandman rosti birinchi marta ochgan paytim man buni oldin ham aytganman birinchi marta treyderlik bilan shug'ullanayotgan paytim juda ham qiynalganman material ma'lumot topishga juda ham qiynalganman uh, ma'lumotlarni ko'pi rus tilida man rus tilim unchalik yaxshi bo'lmagan o'sha paytlarda deyarli bir o'n foiz bilgan bo'lsam katta gap shu treyderlik orqasidan man rus tilini ham o'rganishga majbur bo'ldim uni ustiga plus tred bilan shug'ullanish shug'ullanishda o'zimga yarasha tajriba orttirdim va bu tajribani yanada chuqurlashtirib yanada mukammallashtirib borishga harakat qilaman sizlarga ham shu uh, kichik uh, maslahat biror bir, -bir sohada yutuq yoki natijaga erishmoqchi bo'lsangiz albatta sabr qunt va o'zingizni ustingizda ishlashdan to'xtamang shuni tilab qolaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling hammaga yuqori daromad sog'lik salomatlik tilayman